Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Kuninglar xayrli va barokatli bo'lsin. Sizlarga va'da berganimdek, bugun soat 3:00 da mana shu videoni yuklayman. Azizlar, Kobi Rubik terish videosini 4 ta video qilib sizlarga tashlab berishga qaror qildim. Nimaga azizlar? O'rganishingiz uchun juda oson, ilg'ab olish juda oson bo'ladi. Ve her bir günde bir tasha berganimda şu aralıkta sizler Kobi Rubik'ni o'sha ikkita yoki uchta formula qilib tasha beraman. O'sha formula orqali o'sha formulada trenirovka qilib olishingiz, o'rganishingiz uchun o'sha vaqt o'rtada bo'ladi. Ve birinchisini o'rganib, ikkinchisi esidan chiqib ketmasligi uchun shunaqa 4 ta video qilib tashishga qaror qildim. Menimcha bu taklifimga hamma rozi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Xo'sh azizlar, demak boshladik kubik rubik terishni. E'tibor berib turasizlar, diqqatni bitta joyga jamlab, bu videoga e'tibor bilan qarab turasizlar azizlar. Diqqat bo'lmasa o'rganishda iloji yo'q azizlar, e'tibor berib turasizlar bunga. Demak boshladik. Kubik rubik terishni birinchi navbatda bize bitta rangni olishimiz kerak. Bitta rang deganimda misol uchun oqni olasizlar. Oqdan boshlasangiz juda oson bo'ladi. Tezlash, masalan, o'rganib bo'lganingizdan keyin tezligingiz oshadi oqdan. Demak, oqni oldim men. Demak, oq rangdan bize plus yasab olishimiz kerak azizlar. Plus. Nima degani plus? Plus deganim, mana qarab turganlaringizda mana shu holatda plus yasab olishimiz kerak. Oq rangdan albatta, oq rangdan. Mana e'tibor beringlar, mana shu rangdan. Plus yasab olishimiz kerak. Uning uchun avvalambor o'sha o'rtadagi oq topib olishimiz kerak. Mana o'rtadagi oq. Azizlar, o'rtadagi oq. Demak, o'sha o'rtadagi oq rangni 6-4 ta tomoniga oqlarni olib kelishimiz kerak endi. Mana shu oq rangni oldiga e'tibor beringlar. O'rtadagi oq rangni oldiga 4 ta oq rangdagi olib kelsak, plus hosil bo'lishini ko'rib turibsizlar. Demak, o'sha qanday olib kelamiz? Buni o'zi asli formulasi yo'q. Ozgina miyani ishlatsanglar plus hosil bo'ladi azizlar. Ozgina e'tibor berib harakat qilsanglar. Albatta, mana o'rtadagi oqga olib kelsanglar o'zi как положено o'zi kelaveradi formula bo'lib. Demak, o'rgatib o'taman, iloji bo'lsa yanada o'rganishingiz oson bo'lishi uchun e'tibor beringlar, mana oqni oldik, o'rtadagi oqni. Endi biz mana bu 4 tala tomondagi mana bu 4 ta oq, 4 ta burchakli oqlar qidirishimiz kerak mana. O'rtadagi oqni topib oldik. Endi boshqa tomondan mana bu 4 ta burchakdagi oqlarni topib, mana bitta oq, mana. 4 ta burchakda bitta oq turibdi ekan. Demak, buni topib oldinglar. Bu esingizda turib tursin. Demak, yana qidirishni boshlaymiz. Mana. Mana 4 ta tomondan bittasi oq bo'lib turibdi mana. Va mana bu yoqda ham mana qaranglar, e'tibor beringlar azizlar. 4 ta tomonda mana bitta oq paydo bo'lib turibdi. Demak, xo'sh. Mana bu holatdan qochmasdan o'sha mana shu o'rtaliqdagi oqlarni mana bu yoqqa joylashtirishimiz kerak. Shunda plus hosil bo'ladi. Demak, boshladik. E'tibor berib turinglar, mana chiqaraman mana. O'zi terilishni boshladi. Mana bu o'rtadagi oqdan qochib ketib qolmanglar azizlar. Iloji bo'lsa mana shuni mana shu atrofga yig'ishni o'rganishingiz kerak. Mana shu atrofga olib kelishingiz kerak. Xo'sh, demak mana o'rtada oq turibdi ekan, mana azizlar, tepasini aylantiraman mana. Mana oq kel, mana shu tepaga chiqarib qo'ysam, mana plus hosil bo'lyapti. Mana bitta mana bu yoqda qoldi. Demak, yana o'rtaliqda mana, o'rtaliqda oq turibdi mana. Demak, o'sha oqni ham olib kelishimiz kerak. Demak, mana. Mana azizlar, plus hosil bo'ldi. Ko'plar tushunmay qoldi joyiga, lekin ozgina azizlar, ozgina e'tibor bilan, diqqat bilan qilsanglar plus qilish oson emas, oson, juda oson. Plus qilish o'zi formuladagi juda oson joyi bo'ladi bu. Plus qilish unchalik qiyin emas azizlar, e'tibor berib turasizlar. Demak, biz plus formulasini qilib bo'ldik. Endi ikkinchi formulaga o'tamiz. Ikkinchi formula o'sha plus 3 lardagi oqni topib olamiz mana. 3 lardagi oqlar turibdi mana. O'sha 3 dagi oqning pastdagi ikkita rangi bir xil bo'lishi kerak azizlar. Diqqat bilan qarab turasizlar. Ikkita rangi bir xil bo'lishi kerak, 3 dagi ikkita rangi. Demak, hech qaysiniki bir xil emasga o'xshaydi. Albatta bir ham bittasi bir xil ekan. Qolganlari har xil turda bo'lib turibdi. Azizlar, e'tibor beringlar, o'sha paytda har doim ikkitasi bir xil rangda bo'lib keladi. Uning uchun tepasini aylantirib ko'rasizlar mana. Demak, bir xil bo'lmadi hali. Yana aylantirib ko'rasizlar. Mana bitta bir xillik keldi. Demak,
boshqalar hali kelmadi, yana aylantirib ko'ramiz. Mana albatta mana bir xil bo'lib keldi ikkitasi mana. Har doim o'sha ikkitasi har doim bir xil rangda bo'lib keladi mana. Mana shu uchdagi mana oqni uchdagi pastdagi ikkita rangda mana ikkitasi bir xil bo'lib turdi. Demak, ya'ni ikkitasi har xil rang bo'lib turdi. Uni qanday olib kelib olamiz degan savolga hozir sizlarga ko'rsataman. Demak, o'sha ikkitasi bir xil bo'lmay qolgan tomonlardan bittasini olasizlar, lubey bittasini. Demak, bu tomonni olamiz. O'sha tomonni mana tepasida oqni plus 3 ni polni pastga tushiramiz. Polni pastga tushirib o'ramiz mana. Polni pastga tushdi mana. Demak, o'shaning tepasi rang qanaqa pushdi. Mana oq tepasi rang pushdi. Demak, biz o'rtalikda pushtini topishimiz kerak. Past tepasini aylantiramiz mana. Bir xil bo'ldi rang. Demak, shuni oqni tepaga qaytarib joyiga qo'yamiz va albatta qo'yganimizda yana bitta oq pastga tushadi, mana bitta oq pastga tushdi. O'sha oqni tepasi rang yashil rang. Demak, mana o'rtalikda yashil rangga olib borishimiz kerak, mana. Bir xil bo'ldi. Demak, oqni tepaga chiqarib qo'yamiz mana. Plus qilish uchun, plus buzmaslik uchun mana plus ham bo'ldi azizlar. O'sha 4 ta uchidagi ranglar, pastda ikkita ranglar ham bir xil bo'ldi azizlar. E'tibor beringlar shu narsaga. Demak, biz plus qildik va ikkita rangni to'g'rilab chiqdik. Endi ikkinchi formulaga o'tsak ham bo'ladi. Ikkinchi formula. İkinci formula demek oqlarni to'ldiramiz ve birinci qatorni polni terishni o'rganamiz hosila bilan. Demek boshladik. Birinci navbatda nima qilish kerak? Demek plus oqdan plus qildik. Plus polni pastga tushadi. E'tibor beringlar, polni pastga tushirib olamiz mana. Endi tip pastdagi 4 ta burchakni qaraymiz mana. 4 ta burchak turibdi, e'tibor beringlar. O'sha 4 ta burchakda oq topishimiz kerak bizga. Oq qayerda bo'lish kerak? Oq tip pastda emas, mana ikkita tomonda bo'lish kerak mana. 4 ta burchakning yoki chap yoki o'ng tomonda oq turgan bo'lish kerak. Mana bitta turibdi ekan. Mana sizda ikkinchisi ham bor ekan. Demak, bunda yo'q, bunda yo'q. Demak, ikkitasida bor ekan. Xo'sh, endi nima qilamiz? Endi e'tibor berib turinglar azizlar. Demak, o'shani topib oldik mana. Yoki chap yoki o'ng farqi yo'q. Demak, bu o'ng tomonda turibdi ekan. Endi shunaqa joyi bor, esingizda qolsin, G hosil bo'lishi kerak mana. Mana oq, oqni yonidagi rang qanaqa? Yashil. Demak, o'sha yashil bilan men pastda mana ikkita rang va mana shu yashil mana G holatda bo'lishi kerak. Azizlar, e'tibor berasizlar, G holat mana. G holat bo'lishi kerak. Mana. Mana oq, oq yonidagi yashil edi va mana G holati bo'lishi kerak. Bunaqasi bo'lsa ham farqi yo'q. Lekin mana bu chiziqda mana shu ko'rsatayotgan chizig'im bir xil rangda bo'lib chiqishi kerak. Mana oq. Demak, e'tibor berib turasizlar, qanday qilamiz G bo'lgandan keyin mana shu holatda mana G holat bo'lib turibdi mana. Demak, o'sha oq tomonni o'zimizga qaratib olamiz mana. Endi e'tibor berasizlar. Tepasini bir marta aylantiramiz o'ng tomonga. Chap tomonni ko'taramiz. Chap tomonni ko'taramiz. Tepani orqaga qaytaramiz, chap tomonga buramiz. Va chap tomonni mana chap tomonni pastga tushirib qo'yamiz azizlar. Mana. Demak, mana bu yoq to'ldi mana. Mana bu yoqda turgan oqni mana bu yoqqa tushirdik. Tushunyapsizlar degan umiddaman. Demak, yana o'sha 4 ta burchakda oqni qidiramiz. Demak, mana oq azizlar topdik. O'sha oq yonidagi rang qanaqa? Ko'k ekan. Demak, ko'k va albatta o'zi formula o'zi kelib o'tiribdi kubik rubikda. Kiygan, u kiygan holatda kelib o'tiribdi mana. Demak, e'tibor berganlaringizga G teskariga. Boya mana bunaqa edi, hozir bunaqa teskariga hosil bo'ldi. Demak, e'tibor berganingizdek, bu o'sha oqni o'zimizga qaratib olardik, e'tibor berib turibsizlar. Endi o'sha G holatdan oqni bu tomonga olib qochishimiz kerak. Tushunyapsizlarmi? O'sha G dan oqni olib qochishimiz kerak mana, e'tibor berasizlar. Tepa chap tomonga buriladi, o'ng tomon tepaga ko'tariladi. Chap tomon mana e'tibor berib turdi. Tepa tomon o'ng tomonga buriladi va o'ng tomon chapga tushadi. Mana azizlar, oq bilan to'lib kelyapti va birinchi qator ham terilishni boshladi. Demak, yana qidirishni boshlaymiz. Mana shu 4 ta tomon, 4 ta tomondagi oqni qidirishni boshlaymiz. Demak, bunda yo'q ekan, bunda ham yo'q ekan. Demak, mana bitta bor ekan bizda. Xo'sh. Endi yonidagi rangni qaraymiz. Mana oq bor ekan, yonidagi rang yashil ekan. Demak, G holat bo'lmadi bizda, chunki mana ikkita rangi bir xil emas. Demak, G ga olib borishimiz kerak, G qilib olishimiz kerak. Mana, azizlar, G holat bo'ldi mana.
ge holati bo'ldi. Ge holat bo'lgandan keyin kakpalojni oqini o'zimizga qarata olardik. Demak, o'sha ge dan oqni olib qochardik. Qaraylik, e'tibor beringlar. Tepasi chap tomonga, o'ng tomonimiz tepaga, tepamiz chap tomon, o'ng tomonga buriladi va albatta o'ng tomonimiz pastga tushiriladi. Mana, hozir e'tibor beringlar, oqlarim terilishni boshladi, birinchi qatorim terilishni boshladi. Demak, yana o'sha holat, yana to'rtta tomonni qidiramiz, oq bor tomonni qidiramiz. Demak, hech qaysi tomonda yo'q ekan. Demak, bitta oqimiz mana bu holatda bo'lib turibdi, pastga tushib qolgan. Demak, o'sha mashina holatlarda, pastga tushib qolgan holatlarda mana bu chiqarib olishni bitta usuli bor, mana sizlarga o'rgataman hozir. Demak, o'sha tomonni ushlab olasizlar, oq turgan tomonni, mana o'zlaringiz qaratib olasizlar oqni. O'zlaringiz qarab turish kerak bu tomonga, yuzingiz tomonga. Demak, oqni o'sha o'ng tomonni ko'taramiz mana. Tepasini o'ng tomonga buramiz va o'ng tomonni pastga tushirib qo'yamiz azizlar. Mana. Mana oq o'sha burchakka keldi. Endi uni yonida rangi qaraymiz, pushti. Demak, o'zi G holatda bo'lib turibdi ekan, teskari G holatda. Demak, oq tomonni o'zimizga qarata olardik. Demak, mana bu G dan olib qochardik oqni bitta mana. Demak, tepasi chap tomonga bitta, o'ng tomon tepaga bitta, tepasi o'ng tomonga qaytadi va o'ng tomon pastga tushirib qo'yiladi azizlar. Mana azizlar, oqimiz ham terildi va yashil pushti va albatta ko'k, sabz rang ranglarimiz ham terildi. Birinchi qator terildi va pastki tomon terildi azizlar. Demak, bugungi videomiz shu bo'ladi. Sizlarga qo'yib bergan shu videoni joylashtiraman degan videom shu bo'ladi. Demak, o'sha 4 ta videodan bir birinchi videomiz va 0 dan boshlangan. Demak, biz bugun pastki va birinchi qator terishni o'rganishlarimiz azizlar. Tushunmay qolgan joylaringizda albatta savol-javob guruhimiz bor. O'sha savol-javob guruhimizda albatta tushunmay qolgan joylaringizga iloji boricha qo'limdan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. Lekin albatta mana bu o'sha videoni to'xtatibmi yoki o'tkazib-o'tkazibmi ko'rsanglar albatta juda tushunarli video bo'ldi degan umiddaman. Azizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, miyani rivojlantiringlar. Paka-paka.